Yaş ukamız otalara getirdiler. Otajon ha oğlum. Şu onamga savuş koygan, onamni tanlagan sizi otayizga rahmat. Bana can dediler ha oğlum dedi. Otamni savuşçularını iziga qaytarib yormasan, sizi otamga bergan sizi otayizga ham rahmat. Ya nimaga unaqa deyapsan oğlum deseler. Çünkü sizlerin nikohingizdan men tug'ildim. Şunday ulug' insonlardan men dünyaya keldim. Sizlerini biriktirgen, sizlerini aile bo'lib yashashingizlarga bosh qo'shgan ota-onalarga rahmat, otajon, onajon desem, ota-onam ikkalasi ham yig'lab yubordilar, deyaptilar. Mana shu kundagi yosh yigitlarimiz ota-onasiga bo'lgan muhabbatini shuna qilib ifoda etyapti. O'ynating. Yigit kishining xumori shundan bo'lishi kerak. Dam olish kunlari o'ynatib, aylantirib, kiyintirib, davolatib. Men bir yigitni bilaman. Shu yigit jumalarga boradi, endi 5 mahal namoz o'qishini bilmayman u. Jumalarga borishini bilaman. Ukasi bilan o'tiradi otasi. Ona o'tib ketgan. Ukaning qo'li yupqaro ishdan bo'shab, qo'li yupqaro bo'lib akaga boribdi. Aka, otamni mazasi yo'q, bir davolatishimiz kerak, yotqizishimiz kerak. Qo'limda yo'q og'idi. Keyin akasi xarajat qilib, otasini yotqizib, davolatib chiqib, keyin bir o'tirganda, o'rni kelganda aytib qopti. Shuncha xarajat bo'ldi debdi. Imkoning bo'lib qolsa, shuni bir yarimini bir e'tiborni qilib qo'ysam, berasan debdi. Boshimga suv quyib yuborgandek bo'ldi dedi. Nima deyishni bilmay qoldim dedi. Xo'p, xo'p, xo'p deb chiqib ketdim dedi. Shu ichimda tirnaydi shu gap dedi. Noxob akamdan shu gap chiqqan. Meni akam shunaqa inson bo'lib qoldimi? O'zini dunyoga keltirgan otasini davolatib, yarimini ukasidan to'latirib yuboradigan aka bo'ldimi meni akam deb chidolmayapman deydi. Ash shunaqa xudo bexabarlar ham bor, lekin otam, onam deb yig'lab yurgan yigitlarni ham ko'pini ko'ryapmiz. Alloh nasib etib bir hajga borganimizda hojilar bilan biz guruh bo'lib Ka'batullohga boramiz, qaytib kelamiz. Ka'batullohdan qaytib kelsak mehmonxonada bir yigit otasi bilan bormabdilar. Nimaga borishmadi deb bilsak, haligi otani 80'larga borib qolgan otaxonni ichlari buzilgan ekan. Yigit o'g'illari 40 yoshdan oshgan. Keyin ota eti beryapti. Shunaqa bo'ldi, mazam bo'lmadi, bora olmadik. Kelinglar, o'tiringlar, men hammanglar guvoh bo'linglar, men bolamni bir duo qilay deb. Shunchalar ko'z yoshi bilan duo qildi shu ota. O'sha to'g'ri o'tirganlarning hammasi yig'ladi. Keyin yigit aytayaptiki, otamning ichi buzilib, shuni yomon bo'lib qoldi. Otajon, men o'zim poklayman sizni, tozalayman desam, yo'q dermishdi, onangni chaqiring. Xijolat bo'lganda endi. Onangizni chaqiring, onangiz. Yo'q, otajon, menga imkon bering. Xullas, boladay qilib yuvintirdim otamni deydi. Kiyimlarini yuvdim, dazmonladim, chiroyli qilib sizlar kelgancha otamni shu poklab mana shu o'tkazib qo'ydim. Ota endi shu bolasini qilgan ishiga shunchalar yig'lab duo qildiki, endi qarang Ka'batullohda shunday bir ulug' bir joyda o'g'il otani yuragini to'ridan joy olib duo qilyapti-da. Mana shunaqa lahzalarni izlaylar. Otamni, onamni nima qilsam shunchalar shod qilaman. Chunki ota-ona agar farzandini ardog'ini ko'rsa, farzandini quvonchini ko'rsa, zahmat va mashaqqatlar yodidan ko'tariladi. Keling endi sizga imkon bersin, Allohdan so'rang, Parvardigor, menga davlat ber, imkon ber, yo'l ber, otamni, onamni hajga yuboring, umralarga yuboring. Shularni xizmatini qilib bir duosini olishga menga bir imkon ber deb turib duolar qilishimiz kerak. Shu narsani Allohdan so'rashligimiz kerak azizlar. Farzand uchun eng katta xumor albatta ota-onasini xizmatini qilib, shularni zavqlanganini ko'rsangiz, shundan odam mazza qilish kerak. Chunki ota-ona bir mahallar farzandini kiyintirib qo'yib mazza qilgan. Otamiz yelkasiga ko'tarib butun mahallaga maqtangan.
men oğulli bo'ldim deb endi farzand o'g'il bo'lib yigit bo'lib ota-onasini ardoqlashligi kerak albatta.